Toshkent Urush avtomobil yo'li Qamchidovon hududidan o'tgan A373 avtomobil yo'li. Havo ochiq, harakat ikki tomonidan bo'lib turibdi. Tak shu to'xtang-da. Qo'ringa nima yerdan beray. Gaz muzlab qoladi mi? Yaqin orada benzinlar ketmasa sizlardan so'raymiz dedim. Benzinlar yo'q. Nima bo'ldi mashinangizga? Yozib borida redaktor muzlab qoldi-da. Benzin yo'q umuman. O'shanga benzin ham yo'q, gaz ham yo'q. Yo'lda qolib ketdim-da. Yordam qilsalar endi. Benzin yuradimi? Ha, yuradi. Imkoni bo'lsa, buni benzin zapravkaga qaytib olib to'xtatdim-da. Yaxshi. Sizlarga yaxshi bo'ladi. Hozir bu dovon hududidagi yoqilib qo'yish zapravkasimiz. Hozir imkon qadar ko'ramiz yordam qilish nimasini. Orqaga tushib borasiz-da endi. Davom hududi yo'q. Yaxshi. Ketib olardim. Pul bor ekan. Ne rahmat yashay. Mashinani o't oltiringchi. Yoping benzin vaqti. O't oldimi? Ha, bunda rahmat. Kattakon rahmat, yashanglar. Yetadimi, xudo xolasa? Xudo xolasa, zapravkaga. Ha, zapravkaga avvalab sekin-sekin yetib olasiz. Dovon hududida men sovuq biroz pastga nisbatan ancha tushib ketgan, o'shaning uchun xushyol sergak bo'lasiz. Yo'lda yurayotgan vaqtda, manimi? Sizlarga ham rahmat, men shohlarni tushunganlar uchun katta rahmat. Rahmat. Yaxshi yetib oling, oq yo'l. Salomat bo'ling. Bo'l. Ob-havo ochiq mana. Quyosh chiqib turibdi. Harakat ikki tomonlama davom etyapti.